Assalomu alaykum barchaga, qadrli tomoshabinlar. Mana pozitiv ichida ko'nglida kiri yo'q. Mehrga boy obunachilarim va shu ichi giryas, g'irt odam ko'rolmaydigan, o'zini radnoy akasini ham ko'tarilyapti, kuyib ketadigan negativchilar. Hammalarga assalomu alaykum. Bolalar, bugungi videoni men zo'r qilib qilishga harakat qildim. Sizlar o'zlar so'raganlaringizda pastda ruscha so'zlari yo'q, hech qanaqa so'zlari yo'q, faqat o'zbekcha. Qila olardim, lekin bunga ko'proq vaqt ketishi kerak, ketar edi. Endi qilib ko'rdim. Agar sizlarga yoqadigan bo'lsa, bu ko'proq vaqt ketadi-yu, atak qissa bo'ladi. Xo'p, videoni boshlashdan oldin o'zimning YouTube servisimni reklama qilib qolaman. Bolalar, bemalol foydalanishlaringiz mumkin. Sabachka shu ko'yitsi. Eng muhimi, ishonchli 100% tezkor, garantiyali. Faqat mani yuz yuzingizni olaverasizlar, nima bo'lsa bo'ldi qolgani bolalar. Xullas, gapni cho'zmayman, bo'lmasam videoga ketdik. Bolalar, poyga yo'lini aylanib turgungacha men sizlarga keyingi mashinani ko'rsataman. 2 million dollar. Bu cheklangan versiyadagi mashina. Bu vodorod bilan yuradi. Ha, behazil. Bu vodorod bilan yuradi. Uni chiqindisi ichimlik suvidir. Bu mashina ustida hali ish olib borilmoqda. Demak, shunchaki bu prototip. Men hech qachon mashinaga chiqishda bunaqa qiyinchilikni boshdan kechirmagan edim. U yaxshi. U qanday yopiladi? Birinchi taassurot, eshigi sekin yopilar ekan. Biz endi yo'lga o'tamiz, bu juda muhim, chunki bu mashina ilgari hech qachon yo'lda yurmagan. Buni avvalroq aytishing kerak edi. Bu mashina sinov namunasidir, shuning uchun yo'lda haydash shubha uyg'otadi. Oh, ayolga qara. U bizni mashinamizni videoga olyapti. Oho! Ukajon, bu juda ham tez mashina ekan. Ular benzin bilan birga vodoroddan foydalanadilar. Bu mashinaning zaxirasi 1000 kilometrga yetadi va bu mashina 335 km soatgacha tezlasha oladi. Atrofimda juda ko'p mashinalar bor. Bitta lama. Meni mashinamdan uzoqlashing. Keyingi mashinada ko'rishguncha. Va endi bizda dunyodagi eng noyob va eng kuchli 10 million dollar turadigan Kings Rider avtomobili. U bitta nusxada mavjud. Bu dunyodagi eng tez yurar ishlab chiqarilgan avtomobil. Yo xudoyim. Kuzov bo'yog'i maydalangan olmos bo'lib, sug'urta kompaniyasi faqat uni egasiga haydashga ruxsat berdi. Menimcha bu men ko'rgan eshiklar ichida eng ajoyibi. Sen jin nima san? Tekshirib ko'ramiz. Men boshimni orqaga suyab olaman, boshim urilmasin deb. Nega u bunchalar ham tez? Men hech qachon 1 sekund. Bu avtomobil 2 turbo V8 dvigateli tufayli dunyodagi eng tez yurar mashina bo'lib, butun og'irligi korpus uglerod tolasidan qilingan bo'lib, shuning uchun Lamborghini'dan 220 kg yengilroq. Men hayotim davomida hech qachon bunaqa mashinani ko'rmaganman. Go'yoki amerikanskiy rollikda yurgan deb bo'ldim. Yuragim qanadan chiqaydi dedi, lekin hayratlanar deb bo'ldi. Rahmat. Rahmat. Bizni kutib ol Jelly, endi biz 20 millionlik mashinani ko'ramiz. Xo'p, endi Jelly 20 yildan beri Tonight Show'da ishlaydi. Bugungi kunda u dunyodagi eng ta'sirli avtomobil kolleksiyalaridan birini egasi hisoblanadi. Unga 20 million dollarlik McLaren F1 ham kiradi. Siz buni o'rganingizdan keyin ochila boshlaydimi? Bu hayda. O'g'rilar hatto buni sezmaydilar ham. Bu mashina nega bunchalik qimmat turadi? Bu uglerod tolali dvigator juda yengil va 387 km soat tezlikka chiqa oladi. Bu hozirgi kunda ham turbo zaryadsiz avtomobillar uchun rekorddir. Ko'rib turganingizdek, bu yerda 3 ta o'rindiq bor, hammasi 1 tonnaga yaqin va ko'pchilik zamonaviy avtomobillarning og'irligi 800 kg tashkil etadi. Boshqa mashinalar bilan emas, balki nolarning onasi bilan ko'proq solishtirish mumkin. Mana shu uchun. Aynan buni proyektni onun onasidan olingan. Bolalar, aylanib kelishni xohlaysizmi? Ha, albatta. Men o'rta o'rindiqqa sig'masam kerak, chunki bu juda ham noqulay. Juda yomon emas. Ha, umuman olganda bu yomon emas, juda qulay. Bunchalik ham ayib emas, 3 ta o'rindiq juda ham qulay ekan. Ha, bu juda ham qiziq. Odatda rul bu yerda bo'lish kerak edi. Ha, Angliyada bo'lsa rul bu tomonda bo'ladi. Siz Angliyada ham Amerikada ham bo'lishingiz mumkin. Sizda bu mashina qanchadan beri bor? Siz nechinchi yilda tug'ilgansiz? 98-yilda. O, men ham 98-yilda olganman. Ha, buni oyim ko'radilar. Keling, yozib qo'yamiz. 98-yilda bu mashina sotib olingan deb men tug'ilgan kunim. Farzani buvim bo'laman. Qiziqarli. A, siz qanchaga sotib olgansiz? 800 ming dollarga. O'shanda hamma bu hech qachon bu narxiga arzimaydi degandi, lekin narx ko'tarildi. Endi uning qiymati 20 million dollar bo'ldi. Shunda bu mashina sizga har yili millionlab pul olib keladimi? Shunday desa ham bo'ladi. Karol, mashina haqida fikring?
Bu menge yok yaptı. Hop satı barışın gene makarşılık yaptı. 19 milyon. Siz hiç avariye bölgen misiniz? Oha, bu hakkıda köp yapırış mümkün. Sizni aylantirganingiz uchun sizga katta rahmat. Muammosiz bo'ldi. Bu juda ham zo'r bo'ldi. Endi keyingi 2 ta avtomobil shunaqangi qimmatki, uni qo'riqchilar muzeyda qo'riqlashadi. Shu joyda bu mashinalar 80 million dollar turadi. Bu mashinalarni muzeyda ko'rib qolganimizda bizga berishlarini so'radik. Hammas joyda. Mana bu video hozir sizni aqldan ozdiradi. Yurgizing go'zallarni. Bu 30 million turadi. Mana bunisi 50 million. Yaşarmasdan açığını aytaman, menga 50 millionli mashina yoqdi. Men 50 millionli mashinada Donut Media bilan o'tiraman. Agentler bo'lsa 30 millionli mashinada Bob Bookman bilan o'tiradi, avtomobil legendasi. Tayyormisiz? Siz ham tayyormisiz? Albatta. Qani ketdik. Agentler ketayotgan mashina bunchalik qimmat bo'lishiga sabab bu mashinani sovg'a tariqasida Ferrari bilan Ford ishlab chiqishgan. Bu hech qaysi mashinaga o'xshamaydi. Ferrari tomonidan birinchi versiyali ishlab chiqilgan mashina. Ehtiyot bo'ling, chuqur bor. Shikast yetmasin. Xatori yo'llar qanchalik notekisligini 50 milli mashinaga o'tirganda bilasan. Biz ketayotgan mashina esa Jaguarlar ichida eng zo'ri. Bu mashinani legendarni aktyor Steve McQueen har kuni haydagan. U bu mashinani juda ham tez haydagani uchun haydovchilik guvohnomasini bekor qilishgan. Men har birta tushayotgan chuqurimizni sezyapman. Bu mashina shunchalar qimmatligi uchun orqamizdan politsiya xodimlari bizni qo'riqlab ketyapti. Mashinaga kimdir tegib ketmasligi uchun. Aqldan ozish mumkin. Ey, tezlikni oshiramiz. Yurishi qanday, yo'q yaptimi? Juda ham zo'r. Mani ketgan, olmaydi. Biz mazza qilib sayr qilib ketgunimizgacha bu Bookman 30 millionli mashinani juda ham tez haydashga ulgurdi. Ey, shoshmanglar. To'xtab turinglar, mashinamiz o'chib qoldi. Biz juda ham tez qaydadik. 30 millionli mashina buzilib qoldi. Biz ham bu mashina buzilib qolmasdan avval tusha qolaylik. Keyingi mashinamiz dunyodagi birinchi bo'lib chiqqan Ferrari 100 million dollar turadi. Ko'pchilik odamlar 100 million dollarli mashinani xuddi mana shunday tasavvur qiladi. Odamlar bu mashinani 100 million dollar turishini eshitib juda ham qoyil qolishadi. Bu juda ham qimmatbaho bo'lgan mashinani faqat muzeyda ishlovchi odamlar hayday oladi. Bu mashinani faqat mana bu turgan mostda minish mumkin va yo'lni politsiya xodimlari qo'riqlashadi. Va biz yo'l qurilishida ishlaydigan ishchilarga iltimos qildikki, yo'ldagi chuqurlarni yopib va yo'ldagi axlatlardan tozalashni, chunki mashinaga hech qanday ziyon tegmasligi uchun. Bu juda ham zo'r bo'ladi. Yaxshi, biz endi mostdamiz. Yo xudoyam. Bu ko'chada 100 million dollarning yurishini qarang. Oh, yana kepkam uchib ketdi. Kepka tushib ketdi. Ikkinchi marta. Bepul kepka eng qimmat mashinada uchib ketdi. Nasha. Juda ham ajoyib. Bundan qiziqarli narsa yo'q, ha? Ha, mayli. Oldiga bos. Qani ketdik. Yo, xudoyim, juda ham ajoyib. Sizlarga yoqdi deb o'ylayman. Orqamizdan bizga yadrli bombani uloqtir. Obuna bo'lishni unutmang.